Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz vatandoshlar, Ravon TV kuzatuvchilari. Bugun bizlar Toshkent shahrining Uchtepa tumaniga keldik. Izza ko'chasidagi ajoyib katta uchastkani ko'rsatamiz. Video boshlashdan oldin sizlarga orientirni ko'rsatib boraman. Mana shu yo'ldan bizlar O'rikzor bozoriga chiqib boramiz. Bu tomonimizda Nur saroy to'yxonasi. Hozir sizlarga yaqinlashib ko'rsataman. Mana shu ko'rib turgan oq binomiz Nur saroy to'yxonasi bo'ladi do'stlar. Orientirlarimiz Uchtepa RUVD'si yaqinida joylashgan ajoyib katta uchastkani bugun sizlarga taqdim etaman. Albatta videodan uzoqlashmang, chunki bugungi ko'rsatadigan narsam juda ham ko'p va albatta sizlarga ma'qul bo'ladi. Narxi ham juda ham yaxshi narxda. Demak, mana bu uyimizning katta darvoza xonasi. Avtomatik tarzda ochiladigan pult upravleniya boshqaruvidagi darvoza xonamiz. Albatta buni ichini ko'rganimizda juda ham maza qilasiz, chunki bunaqangi katta va chiroyli uchastkani hali beri YouTube kanallarimizda ko'rmasangiz kerak. Oldimizda yashil hududimiz, gulzorimiz bor. Mana daraxtlarni ko'ryapsiz, juda ham salqin. Mana avtomashina qo'yish uchun ham joyimiz yetarli. O'zingizlar bunday ko'rsalang, bitta bir 6 ta avtomashina bemalol kirib chiqish imkoniyati bor. Uyimizning tagida mana podval qismida eshigimiz ham bor. Buni sizlarga ko'rsatib o'taman. Ikkita tarafdan kirib chiqsak bo'ladi. O'ng tarafimizda eshigimiz bo'lsa va chap tarafimizda. Biz hozir birinchi eshikdan ko'rsatamiz. Shoshilmang, videoga like bosing, videoni oxirigacha ko'ring, chunki bunaqangi narxdagi ajoyib uchastkani sizlar hali ko'rmagansizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Men sizlarga bu joyni tanishtirib o'tib ketaman. Juda zo'r qurilgan. Bu yerda bizlar sex qilishimiz ham mumkin, oshxona qilishimiz ham mumkin, chunki yetarlicha joyimiz bor, parkovkadan muammo yo'q. Uchastkamiz 10 sotilik uchastka, bu uyimizning tag qismi, ya'ni podval qismida to'liq plashatka ko'rinishda qilingan. Chiroqlarni ko'ryapmiz mana. Yorug'ligimiz yetarli, fortishkalar qo'yib ketilgan. Bu yerda bizni kuxnyamizdan ko'rsak bo'ladi. Mana kuxnyamiz, tayyor kuxnya. Orqasida shu kuxnya orqasida sal uzilimiz ham bor. Dush, unitaz, BD hammasi o'rnatib qo'yilgan do'stlar. Kafilla qilingan. Eshiklarimiz esa akva alyuminiy profildan tayyorlangan. Do'stlar, mana shu uyimizning osti podvalimiz shu yerda bo'ladi va ushbu joydan burchagimizda eshigimiz bor. Mana ko'rib turgan shu burchakdan sizlarga yaqinlashib ko'rsataman. Aynan hovlining ichidan ham bu yerga kirib ko'rsatishga harakat qilaman. Demak, videoni ko'ring va maza qiling. Albatta shu uchastka sizlarga yoqqan bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri uyning egalariga telefon qiling va sotib oling do'stlar. Demak, biz darvozaxonadan uyni ichiga kirib ketamiz. Bemalol mana shu joyda o'zida 10 ta avtomashina sig'dirsa bo'ladi do'stlar. Muhimi bu emas. Muhimi endi boshlanadi. Katta darvozaxona do'stlar. Darvozamiz eniga 4.5-5 metr balandligi ham xuddi shunday balandlikka ega bo'lgan darvozaxonamiz. Tepasi mana alkafondan qilib qo'yilgan va LED panel chiroqlaridan ham o'rnatib qo'yilgan. Yangi darvoza va mustahkam. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda domofon tizimiga o'rnatilgan, ulab qo'yilgan do'stlar. Kamera nabludena ham bor ekan, yuqorida va kameramiz ko'rsak bo'ladi. Va avtomatik tarzda ochiladigan pult upravleniya boshqariladigan darvoza xonamiz. Endi buni kengligini ko'ringlar. Mana uzun darvoza xona va yaqinlashtirishga harakat qilaman do'stlar. Bu yerda bemalol 10 ta avtomashina sig'dirsak bo'ladi, bemalol 42 metr uzunlikdagi darvoza xona do'stlar. Mana bu ko'rib turgan eshigimizdan asosiy eshiklardan bittasi, lekin biz xonaning ichidagi eshikdan kirib boramiz. Mana ko'ryapsizlar, yonida sal uzunligimiz bor. Demak, hovlimizni tanishtirib boramiz. Oyoq osti to'liq burchakka qilingan. Hovlimiz, ya'ni uyimiz ikkita bo'lakdan iborat. U tarafdan bemalol ota-onalarimiz uchun ham joy qilib bersak ham bo'ladi. Bu yerda ikkita xonamiz bor, kuxniyasi alohida, o'zini atablinasi ham alohida qilib qo'yilgan. Uyimizning tashqi fasadi travertin bo'yog'i bilan ishlov berilgan. Travertin bo'yog'i bilan. Xonalar soni 14 ta. Uchastka maydoni 10 sotik. Bu yerda har xil meva daraxtlarini ko'rsak bo'ladi do'stlar. Mana darvozaxonamizning ichkaridan ko'rinishi do'stlar. Demak, mana darvozamiz pult orqali ochilyapti do'stlar. Mana yaqinlashtiryapman.
Darvozaxonaning uzunligi 42 metr. Polni navesini yopilgan 10 ta avtomashina sig'dirsa bo'ladi. Bemalol do'stlar. Endi hovlimizning etagida alohida uyimiz ham bor. Bu yerda o'zining podvaliga ega, o'zining kuxnasiga ega, yozgi kuxna. Mana bu joyda tapchan qo'yib qo'yibdi do'stlar. Demak, yozgi oshxonamiz. Podvalni ham bir shuni ko'rsatib o'taman. İçkari kırıp oturmayız. Yani yozgi xolodniy komnatalardan bittasi. Bemalol o'zingizga tegishli bo'lgan mahsulotlarni saqlasangiz bo'ladi. U tarafdan ham eshigimiz bor. Bemalol kirib foydalansangiz bo'ladi do'stlar. Demak, hozir uyni ichini ko'rsatishga harakat qilaman. E'tibor beringlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Chunki bugun ko'rsatadigan uyimiz juda ham ajoyib va mehr bilan qurilgan uyimiz. Narxi ancha arzon. Ancha arzon chunki bu territoriyada uyimizda juda qimmat. Biz ko'p uylarni ko'rsatdik va sizga tavsiya etaman. Aynan shu xonadonni sotib olishingiz mumkin. Katta oilaga mo'ljallangan aka-ukalarimiz ko'p oilalar uchun juda ham qulay bo'lgan xonadonimiz. Bu birinchi mana dam olish xonamiz. Ya'ni qari otalarimiz, onalarimiz bo'lsa bemalol ya'ni xona qilib qo'yilgan, mana o'zining televizori bor, o'zining atoplinalari bor. Ushbu xonada ikkita radiator o'rnatib qo'ygan va bu uyning eng muhimi tabiiylikdi. Ya'ni yog'och polimiz mana ko'rib tursizlar, tabiiy va sifatli yog'och polimiz qo'yilgan. Patologimiz balandligi 4 metr bo'lsa va yuqorida ajoyib qandilni ko'rsak bo'ladi. Ushbu xonadan biz o'rtadagi xonaga o'tamiz. Bu xonamiz uy ichidagi oshxonamiz. Mana o'zining oshxonasi ega bo'lgan xona. Chiroqimizni yoqamiz. Uylarimiz juda ham yorug' va haqiqiy o'zbekona qurilgan. Ya'ni uyimizning etagidagi uyni ko'rsatib boryapmiz do'stlar. Albatta videoga like bosing, kommentar o'z fikringizni qoldiring. Va ushbu uyimizning o'zini alohida sanqozili ham bor. Alohida sanqozili do'stlar. Ushbu xonadondagi barcha narsalar tashlab ketiladi do'stlar. Mana alohida dukondan katolni o'rnatib qo'ygan va kichkinalik kravat, ya'ni divanimiz o'rnatib qo'ygan do'stlar. Demak, biz xonadonning asosiy qismiga o'tib boramiz. Albatta, videoni oxirigacha ko'ring, chunki bunaqangi uy bu ya'ni hududni topishingiz juda ham qiyin. Mana uyimizni tashqi fasadini ko'rsatayim bo'ladi. Va e'tibor beringlar, mana chaf tarafimizda bu terasa, ochiq balkonimiz ham bor. Aynan shu ochiq balkonda yozda bemalol oilaviy dam olsangiz bo'ladi. Bu yerda tapchanda o'tirib dam olsangiz bo'ladi. Demak, hovlimizni ko'ryapsiz. Hovlimizda bir nechta mevali daraxtlarimiz bor. Va ushbu hovlidan ham bizga podvalga tushib ko'rsak bo'ladi. Va bu zina orqali bizga podvalga tushib boramiz. Ushbu zina orqali tushganimizda katol, ya'ni uyning yuragi joylashtirilgan bo'ladi. Mana kattagina xona, ya'ni katol xona hisoblanadi. Katta Ariston boilerimiz o'rnatib qo'yilgan va katolimiz, dukontuni katol. İtalyanski, germanski hozir qaysi davlat tegishligi esimdan chiqib qoldi va kattagina boilerimiz qo'yilgan va uyimizda sistemasi. Ushbu joydan biz birinchi ko'rsatgan katta zalimizga, ya'ni qilsak bo'ladi, podvaldagi zal. Bu yerda tikuv sexi qilsak bo'ladi, oshxona qilsak bo'ladi yoki boshqa biznes maqsadida foydalansak bo'ladi do'stlar. Hamma sharoitga ega, bu yerda ham alohida o'zini oshxonasi ega. Kirib barcha narsalar bor. Do'stlar, endi uyimizni ichiga kirib borishga harakat qilaman. Albatta videoni ko'ring va o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldiring. Ushbu xonadon o'zlari uchun o'zlari qurishgan, ya'ni sotish maqsadida qurilmagan, uy juda ham mustahkam, anchagina mehr sarflangan, uning kamchiligi yo'q.
uyumuzdan ikkita asosiy kirish eshigi bo'lsa, biz hovlining ichidagi eshikdan kirib boramiz. Mana 4 ta pog'onadan iborat bo'lgan zina, shu orqali biz asosiy eshiklardan biri.
Uyumuza sotuvga qo'yildi. Barcha narsalar tashlab ketiladi. Bu ham bitta spalniya, ya'ni yotoqxonamiz. Barcha razmerlarni biz opisida yozib qoldiramiz.